2020-yilning noyabr oyidan boshlab mamlakatimizda koronavirus pandemiyasi bilan bog'liq vaziyat biroz bo'lsa-da barqarorlashganligi munosabati bilan joriy etilgan karantin cheklovlari bosqichma-bosqich bekor qilinib, ijtimoiy va iqtisodiy sohalar faoliyati tiklandi. Respublika maxsus komissiyasi bayonotiga ko'ra, ko'plab madaniyat soha vakillarining murojaatlarini inobatga olgan holda xalqimizning madaniy hordiq chiqarishi uchun qulay sharoit yaratish maqsadida konsert tomosha tadbirlarini joriy yilning 28-yanvardan boshlab sanitariya epidemiologik talablarga qat'iy rioya etgan holda tashkil etishga ruxsat berildi. Bunga mutasaddilar va shahrimiz aholisi qanday munosabat bildirishmoqda? Muxbirimiz Lobar Mirsoatova ularning fikrini o'rgandi. Bu yaxshi xabar, chunki konsertlar bo'lsa, hamma ishdan charchab kelganda oilaviy bir dam olib, hordir chiqarib, konsertga borishadi. To'g'risini aytsam, menga bu qarshiman men bunga. Endi pandemiya boshlangandan keyin masofani saqlanglar deyilgan. Shuning uchun hozir menga juda yoqmadi bu ochiladi degani. Albatta yaxshi, konsertlar ochilishi odamning ruhiyati ko'tariladi. Pandemiyani yengish uchun ham motivatsiya kerak, kuch kerak bizga konsertlar. Albatta ruhiyat bosh qiladi. Biz konsert dasturlarini o'tkazish uchun qanday tayyorgarlik ishlari olib borilayotgani bilan qiziqib poytaxtimizdagi Xalqlar do'stligi saroyida bo'ldik. Bugundan sahna ortida faoliyat ko'rsatuvchi xodimlar ham ishni boshlashdi. Biz ulardan biri bilan suhbatlashib ko'ramiz. Karantin vaqtida unoy mobaynida ishlanmadi. Shu vaqtda hammasi konservir qilib qo'yilgan edi, to'xtatib o'chirib qo'yilgan edi. Mana endi o'shanga ruxsat berilibdi. O'shaning uchun tayyorgarlik harakatlarni boshladik, mexanizmlarni tekshirib, shtanketlarni tekshirib, konsert tayyorgarchilik ko'rish, ta'mirlash ishlarini boshladik. Ko'zdan kechirib, hamma mexanizmlarni tekshirib chiqyapmiz. Ma'lumot berilishicha, yurtimizda karantin cheklovlari o'rnatilgach, rejada bo'lgan 70 dan ortiq konsert dasturlari bekor qilingandi. Endilikda ularni o'rindiqlarda oraliq masofani saqlagan hamda sanitariya epidemiologik tartiblarga rioya qilingan holda o'tkazish rejalashtirilmoqda. Tomoshabinlarni kiritganda maxsus o'sha ularning haroratini o'lchab, niqobini tekshirib kirgiziladi. Tez yordam mashinasi berdi, ikkitasi turadi. Sahna orqasida chiqadigan san'atkor bo'ladimi, bizni xodimimiz bo'ladi, hammasi tibbiy ko'rikdan o'tish kerak. Har bir xodim testdan o'tkazamiz. Shunga natijasiga qarab berdi ishchilar ishlaydi. Mana ko'ryapsiz, o'rindiqlarni bittasi yopiladi, bitta odam o'tiriladi. Bittasi yopiladi, bittasi o'tiriladigan qilinmoqda. Demak, bizda 3816 joy bo'ladigan bo'lsa, shuni yarim ishlaydi. Shu o'rinda aytish joizki, bugundan boshlab konsert saroyini zararsizlantirish jarayonlari ham boshlandi. Karantin cheklovlari yumshatildi degani pandemiya tugadi degani emas, chunki o'zimiz boxabar bo'lib turibmiz, bugungi kunda dunyoning qator mamlakatlarida koronavirus bilan bog'liq vaziyatning keskinlashuvi kuzatilmoqda. Ammo biz bilamiz, karantin qoidalariga qat'iy amal qilsakgina kasallikning oldi olinadi. Demak, hammasi o'zimizga bog'liq.